Olmani soki ni ichib yuramiz и o'zini 32 xil giyohdan tayyorlangan marhami bor. Zaytun yog'i qo'yilgan. Bir kunda bir mahal o'shani beradi. Haligini ichdik. Shu bilan hech narsa yeyilmaydi. Shunaqa qilib ochlik qildik. Necha kun? 10 kun. 10 kunda 97 kilo bilan borib 89 kiloga tushib keldim. 8 kilo vес tashlab qaytib keldim. Qorinlar yo'qolib, ozib, chiroyli bo'lib keldim. Tojikistonlik birodarlarimiz bir haftada 11 kilo vес tashladi. Hozir yosh boladek chiroyli bo'lib qoldi. Kelganda bobo edi. Ha, hozir mana shu oldinda yuribdi. O'zgarish nimasi? Harakatlarim ancha yengil bo'lib, endi hozir yana 92 kilo, 93 kiloga qaytib qolibman. Lekin ana shu qaytarmaslikka harakat qilyapman. Ibn Sinodan so'rashibdi-da, kasallik nimadan chiqadi desa, badnafslikdan debdi. Kasal davosi nima degan ekan, nafsni tiyish degan ekanda. Bu yerga ham yozib qo'ygan, ovqat sizlarni o'ldiradi. Ha, Ibn Sino aytibdi-da, sen meni nima, sen nima yeganingni aytgin, men senga kasalingni aytib beraman degan ekanda. Понимаете? Yeyish kerak. Uni o'sha qoidasi bo'yicha yarim 30% ovqat, oshqozonda 30% havo, 30% keyin anchadan keyin ichimlik deganda. Ayronmi, sutmi, kompotmi, choymi ichsa ichaverasiz nima bo'lsa.